20 asırda Rus halkı bütün dünyaya bergen juda katta tuhfası, juda katta hadiyası bo'lgan büyük bir yozuvchi haqida, uni asarlari haqidagi fikrlarimni o'rtoqlashmoqchiman. Mikhail Bulgakov hozir biz aytmoqchi bo'lgan asar ustidagi ma'lumot yig'ishni va bu mavzuga qiziqishini taxminan 1920-yillarda boshlagan deb baholashadi. 1920-yilda nima bo'lgan edi? 1920-yilda birinchi jahon urushi tugagan edi. Dunyo qaytadan taqsimlab olingan edi. Dunyoda juda katta ilmiy kashfiyotlar ro'y berib, kuchlar nisbati o'zgarib, insonlarning hayotga bo'lgan munosabatlari ham hali tushunarsiz, hali o'sha paytda insonlar tushunmaydigan tomonlarga qarab burilib ketayotgan edi. Va butun dunyodagi xalqlar, butun insonlar endi kelajakda nima bo'ladi? Ertangi kunimiz qanday yashaymiz? Bizni bolachaqamiz nima bo'ladi? Bizni an'analarimiz, urf-odatlarimiz bular shunga saqlanib qoladimi yoki bu yangi dunyoda yo'q bo'lib ketadimi degan bir xavotir qarshisida qolgan bir mahal. Shu paytda shu Mikhail Bulgakovni xayolida ham shunga o'xshagan turli tuman fikrlar bo'lgan shekilliki, o'zini ichidagi, o'zini ko'nglidagi, qalbidagi xavotirlari, tashvishlari, umidlari, orzu va istaklarini mana shu asar orqali mukammal tarzda, juda ham chiroyli tarzda ifodalagan. Oradan 1920-yilda bu mavzuga qiziqib ma'lumot to'play boshlagan bo'lsa, oradan 8 yil o'tgandan keyin bu roman yozila boshlagan. 1928-yilda boshlangan bu roman 1940-yilda nihoyasiga yetadi. Bu asari sehri shundaki, qachonlardir bundan bir qancha asrlar oldin dunyoda ro'y bergan bitta juda ham katta bir buyuk voqeani 1920-30-yillar orasida Moskvada ro'y bergan voqea bilan ikkalasini parallel tasvirlashi bilan e'tibor tortadigan bir asar. 2000 yil oldin nima voqea ro'y bergan edi? 2000 yil oldin dunyoga Iso payg'ambar kelgan edi. Dunyoga Iso payg'ambar kelgandan keyin o'zini vazifasini qanchadir bir darajada bajargandan keyin hammamiz yaxshi biladigan shunaqa bir tarix bu. Rimni qahri qattiq prokuratori Ponti Pilat o'zi istamagan holda va o'sha paytdagi qonun qoidalaridan kelib chiqqan holda iymon bilan jaholat o'rtasidagi ziddiyat, yaxshilik bilan yomonlik bilan o'rtasidagi kurash, mana shu kurashda yomonlikni g'olib chiqishini yana bir timsoli sifatida olamlarga rahmat bo'lib kelgan bir payg'ambarni qatliga hukm qilgan joydan boshlanadi bu asar. 2000 yil o'tgandan keyin yana xuddi shunga o'xshagan bitta voqea ro'y beryapti, lekin bu safar dunyoga Parvardigor elchisi emas, balki shaytonning la'in kirib kelyapti. Va u shaytonning la'inining ismi Voland. O'zini butun dunyodagi sehrgarlik va afsungarlik akademiyasini eng katta professori, bu sohalarda juda bilimdoni va uzoq yillardan beri shu sohada faoliyat ko'rsatib kelayotgan bir professor sifatida tanishtirib, Moskvaga qadam qo'ygan kunidan boshlanyapti asarning yana bir qismi. Bulgakov mohirona tarzda mana shu bir paytlar, ya'ni dunyoda jaholat urchib ketgan, dunyoda yomonlik go'yoki g'alaba qozongan, dunyoda yaxshilik mag'lub bo'lganday tuyulgan, dunyoda dunyo faqat nafsdan iborat bo'lgan va bu orada barmoq bilan sanarli yaxshi kishilar hammasi chekka-chekkalarda quvg'in holatlarda yashab yurganday bir paytda dunyoga kelgan bir Parvardigor rahmati haqidagi bir parcha bilan asar syujet liniyasini boshlagan bo'lsa, ikkinchi tomonda e'tibor bergan bo'lsangiz, dunyo qaytadan taqsimlanib olindi, dunyoda Sovetlar ittifoqi degan bitta imperiya bino bo'ldi va bu imperiyaga kim keldi? Shayton kirib keldi. Endi shu yerda insonni, odamni juda o'ylatib qo'yadigan, ba'zan miyig'ida kulishga va Mikhail Bulgakovni mana shu topqirligiga, hozir javobligiga va uni zarofatiga, o'tkir so'zlariga mahliyo bo'lishga undaydigan ba'zi bir joylari bor. Masalan, shu shaytoni layin bitta sirkda, bitta varieté tomoshasi tashkil qilgan mahalda odamlar endi hamma sahnada bular o'tirishdi, odamlar zalda va hammasi endi misli ko'rilmagan, har insonlarni aqlini shoshirib qo'yadigan bir tomosha kutishayotgan paytda chipdan pul yog'a boshlaydi. Hamma olib ko'radi, qarasa buni hazil deb o'ylashadi yoki qanaqadir bosmaxonada bosib kelgan soxta pullar bo'lsa kerak, balki shu tomoshani bir qismidir deb o'ylasa, qarasa haqiqiy pullar. Shundan keyin to'stapolon boshlanib ketgandan keyin Volandning gapini qarang. Voland shaytoni la'in turibdi o'rtada. Aytayaptiki, bularga qarab o'ychan qarab turyaptida, aytayaptiki, biz oldingi gal kelganimizdan so'ng, oradan shuncha yillar o'tgandan keyin Moskva ahli qanchalik o'zgardi ekan, inson bolalari qanchalik o'zgardi
va u yerdagi nafsi xoris olomon, ochko'z kishilar bir-birlarini bosib, yanchi mana shu osmondan yog'otgan pulga intilayotgan kishilarga qarab o'ychanlik bilan va balki g'am qayg'u bilan, biroz afsus bilan, biroz pushaymonlik bilan, biroz hafsalasi pir bo'lib aytayaptiki, yo'q, inson bolasi o'zgarmadi. U avval qanday bo'lsa shundayligicha qoldi. Hanuz o'sha yengil tabiat, oson topiladigan sarvatlarga intiladigan, ba'zi holda bir-birlarini bosib yanchib o'tadigan mana shu olamonni hanuz ko'zimni oldida ko'rib turibman. Oradan qancha asrlar o'tdi. Oradan qancha asr o'tgan edi? 2000 yil o'tgan edi. Buni oldingi safar kelishi Iso payg'ambar zamonida edi. Undan keyingi kelishi demakki shu 20 asrda ro'y berdi. Mana bu yerda Bulgakov dahosini kutilmagan tarzda ochilib ketganini ko'ramiz. Hech ajablanarli joyi yo'q. Mixail Bulgakov o'zini hayotidan kelib chiqib, o'z hayotidagi turli tuman ko'rgan ko'rguliklari, aziyatlardan kelib chiqib turib, bu ustani yozuvchi sifatida tasvirlaydi. Lekin shunaqa yozuvchiki, rad qilingan yozuvchi. Uni yozgan asarlari hech kimga kerak emas. Butun atrofda qizil propaganda, tashviqot mashinasi ishlab turibdi. Va bular hammasi mana shu yangi paydo bo'lgan imperiyani maqsadlariga xizmat qilayotgan bir paytda yana Bulgakov topqirligini qarangki, bu yozuvchi Ponti Pilat haqida va Iso payg'ambarning qatli haqida asar yozgan. Men o'ylardimki, bu asarning haqiqiy qahramoni ashiq usta bo'lsa kerak deb o'ylardim. Keyin qayta-qayta o'qigach, bu asar haqidagi turli nima fikrlarni o'qigandan keyin yana amin bo'ldimki, yo'q, bu asar qahramoni usta emas. Bu asar qahramoni uni bebaxt, uni baxtsiz sevgilisi, baxtsiz mahbubasi Margarita emas. Bu asarning qahramoni hatto Volant ham emas. Bu asar qahramoni Iso payg'ambar ham emas. Bu asar butun dunyodagi juda uzoq yillardan beri turli tuman ko'rguliklarga duchor bo'lgan, har xil qarashlar, har xil nafslar, har xil ochko'zliklar oqibatida qurbon bo'lgan insonlar ko'nglida yashab kelayotgan yaxshilik bu. Mana shu shuning uchun Bulgakov shu juda ham uzoq tarixdan boshlab kelyaptiki, insonlarni dunyoda ushlab turadigan, dunyoda yashashga chorlaydigan, ertangi kunga ishonch uyg'otadigan, da'vat qiladigan, qanchalik qiyin kun ko'rsang ham, qanchalik qiynalsang ham, ertangi kuningda sen uchun bitta yorug' bir chiroq bor, yorug' bir mayoq bor. Mana shunga qarab sen tinimsiz muttasil intilishing shart. Sen uni istasang jannat deb atagan. Sen uni istasang ertangi kuningni yorug' umidi deb atagan. Lekin sen inson bolasi mana shu ertangi kuningga ishonib albatta harakat qilishing shart, to'xtab qolishing hech ham aqlli kishining ishi emas degan bir xitobni ko'ramiz bu yerda.